Ozarbayjon tog'li Qorabog'da tuzoqqa tushdi. Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Ozarbayjon tomoni tog'li Qorabog'da tuzoqqa tushganligini bildirdi. Unga ko'ra, Armaniston va tog'li Qorabog' harbiylari tog'li Qorabog' respublikasining janubida chekindi. Buning natijasida Armaniston tomoni Ozarbayjon harbiylarini yo'lakka tortib olishga muvaffaq bo'ldi. Ushbu soniyalarda tom ma'noda ushbu korpusga qaqshatqich zarbalar beriladi va menimcha bu butun operatsiyaning asosiy lahzasi bo'ladi, dedi Nikol Pashinyan. Rossiyadagi qurol-yarog' omborida yong'in chiqib, portlashlar boshlandi. 7-oktyabr kuni Rossiyaning Ryazan viloyati Jeltuxino qishlog'i yaqinidagi qurol-yarog' omborida yong'in yuz bergan va u yerdagi snaryadlarning portlashiga olib kelgan. G'arbiy harbiy okrug ma'lumotiga ko'ra, dastlab harbiy qismda quruq o't yongan, ammo alanga kuchli shamol sabab artilleriya qurollari saqlanayotgan maydonga ham yetib borgan. Alangani harbiy qismdagi o't o'chiruvchilar guruhi bilan bartaraf etishga harakat qilingan, biroq uning tarqalishini to'xtatishning imkoni bo'lmagan. Harbiy qismdagilar evakuatsiya qilingan, shundan so'ng favqulodda vaziyatlar vazirligi mutaxassislari ombordan bir necha kilometr uzoqlikdagi qishloq aholisini ham evakuatsiya qila boshlagan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, 2,3 million odam ko'chirilgan. Snaryadlarning atrofga sochilayotgan parchalari harbiy qismdan 3 km uzoqlikdagi Kuzminki 2 qishlog'ida o'tlarning yonishiga sabab bo'lgan. Yong'inga qarshi kurashda favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari, shuningdek, bir necha o'nlab harbiylar ishtirok etdi. Maxsus harbiy texnika jalb qilingan, 2 o't o'chirish tanki va zirhli o't o'chirish mashinalari ham chaqirilgan. Bundan tashqari, favqulodda vaziyatlar vazirligi voqea joyiga o't o'chiruvchi poyezdni yuborib, IL-76 samolyoti va 2 Mi-8 vertolyotini shay holatga keltirgan. Yong'inni o'chirishga maxsus robotlar ham yordamlashyapti. Mudofa vazirligi shuningdek ushbu joyga 4 IL-76 samolyotini yubordi. Yong'inni o'chirishga hududda kuchli shamol va har 10 sekundda portlayotgan qurollar qiyinchilik tug'diryapti. Yong'in hududi kengayishida davom etyapti. Guvohlar bir qancha kuchli portlash bo'lganini aytmoqda. Portlash to'lqini va snaryad parchalari bir necha o'nlab turar joy binolarining devorlari va derazalariga zarar yetkazgan. Hodisada hozirgacha 10 kishi jarohatlanganini aytilmoqda. Tergov qo'mitasi qurol bilan muomala qilish qoidalarini buzish bo'yicha jinoiy ish qo'zg'aydi. Yong'in sodir bo'lgan joyga tergov guruhi ham yetib bordi. Ryazan viloyatida favqulodda rejim joriy etilgan. Aholini evakuatsiya qilish yong'in epitsentridan 25 km radiusda amalga oshirilyapti. Trampning koronavirusdan davolanishi 100 ming dollarga tushdi. Jurnalistlar AQSh prezidenti Donald Trampning koronavirusdan davolanishga ketgan xarajatlarni hisoblab chiqdi. Agarda prezidentning o'rnida boshqa odam bo'lganida davolanish kamida 100 ming dollarga tushardi, deb yozishmoqda jurnalistlar. Xarajatlarning katta qismi muolajalarga emas, balki qo'shimcha xizmatlarga, xususan vertolyotda keltirish, qayta-qayta testlar olishga sarflangan. Tramp COVID-ga chalingan 2-oktyabr kuni ma'lum bo'lgan. Uning rafiqasi Melania Trampda ham kasallik aniqlangan. Samarqandda tovuq go'shtidan 15 kishi zaharlandi. Samarqand viloyatida tovuq go'shtidan kabob iste'mol qilgan 15 nafar shaxs zaharlandi. Qayd etilishicha, 2020-yilning 5-oktyabr kuni Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazining Samarqand viloyat filialiga 15 nafar shaxs zaharlanish tashxisi bilan murojaat qilgan. Ma'lum bo'lishicha, shu kuni soat 5:30larda Samarqand shahrida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan fuqaro xonadonida uy sharoitida tovuq go'shtidan kabob taomi tayyorlandi. Shu taomdan o'zi bilan birga yashovchi 10 nafar oila a'zosi, turmush o'rtog'i, farzandlari, onasi, kelinoyisi, jiyanlari va shu xonadonda qurilish ishlarini olib borayotgan 5 nafar usta iste'mol qilgan. Birozdan so'ng o'zlarini yomon his qilishgan, tez yordamga qo'ng'iroq qilishgan, ularga tibbiy yordam ko'rsatilib, davolash ishlari olib borilgan. Hozirda tegishli soha xodimlari tomonidan holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Avvalroq Andijonda tug'ilgan kun tortidan 8 kishi, Qashqadaryoda ovqatdan 65 nafar ishchi zaharlangani xabar qilingan edi. Sirdaryoda erkak ayoliga xiyonat qilayotgan vaqtida yurak xurujidan vafot etdi. Uning jazmaniga jinoiy ish ochilgan. Sirdaryo viloyati Xovos tumanida yashovchi erkak oilali bo'la turib, boshqa ayol bilan ishqiy munosabati bo'layotgan vaqtda yurak xurujidan vafot etgan. Ma'lum qilinishicha, Xovos tumanida yashovchi fuqaro o'zining jazmani bilan soat 19:00larda o'zining yotoqxonasida ishqiy munosabati bo'layotgan vaqtda erkak yurak xuruji tufayli hushidan ketgan. Shunda ayol erkak bilan ishqiy munosabatini yashirish maqsadida va sharmanda bo'lishdan qo'rqib, erkakni hayoti yoki
sog'ligi xavf ostida qolganligini anglagan holda unga malakali tibbiy yordam ko'rsatilishi uchun tez yordam bo'limiga xabar berish imkoniyatiga ega bo'lsa-da, fuqaro hushidan ketganligi haqidagi tez yordam bo'limiga xabar bermagan. Erkakni shu kuni soat 24:00 ga qadar yotoqxonada saqlab, uning biologik o'limini bilib, hovlisida bo'lgan eshak aravaga uning murdasini ortgan, keyin ko'chada hech kim yo'qligidan foydalanib daladagi yo'lning chetiga olib borib tashlab ketgan. Sud mazkur jinoyat ishini mazmunan ko'rib chiqib, ayolni Jinoyat kodeksining 117-moddasi 2-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topib, unga qonunda belgilangan chorani qo'lladi. Rossiyaning 3 shahariga qo'shimcha charter reysi amalga oshiriladi. O'zbekiston Airways aviakompaniyasi 2020-yil 16-oktyabrda Qozondan, 2020-yil 17-oktyabrda Samaradan va 2020-yil 20-oktyabrda Novosibirskdan Toshkentga qo'shimcha charter qatnovlarni amalga oshirish to'g'risidagi xabarni berdi. Rossiya shaharlaridan O'zbekistonga havo qatnoviga O'zbekiston, Rossiya va Qirg'iziston fuqarolariga test tekshiruvidan o'tganligi to'g'risidagi ma'lumotnomani majburiy ravishda taqdim etish sharti bilan ruxsat beriladi. Qayd etilishicha, test ma'lumotnomasiga ega bo'lmagan yo'lovchilar aviakompaniyaning parvozlariga qo'yilmaydi. Avvalroq Uzbekistan Airways parvozlar vaqtida ijtimoiy masofani saqlash imkoni bo'lishi uchun qo'l yuki miqdorini kamaytirgani haqida xabar bergan edi. Ozodbek Nazarbekov: "Ayniqsa rahbarlar uyg'onishi kerak. Endi oldingidek ishlab bo'lmaydi", dedi. 2020-yil 7-oktyabr kuni Madaniyat vazirligida bolalar musiqa va san'at maktablari faoliyatiga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vaziri, Toshkent shahar madaniyat bosh boshqarmasi va viloyatlar madaniyat boshqarmalari boshliqlari, ta'lim muassasalari bo'yicha bosh mutaxassislar hamda respublikadagi bolalar musiqa va san'at maktablari direktorlari ishtirok etdi. Tadbirda eng avvalo pandemiya davrida bolalar musiqa va san'at maktablarida ta'lim jarayonlarini olib borish yuzasidan belgilanadigan asosiy vazifalar muhokama qilindi. Mazkur maktablarning moddiy-texnik bazasini mustahkamlash va kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida tegishli takliflar berildi. Bundan tashqari, o'quv muassasalarida ma'naviy muhitni yanada yaxshilash chora-tadbirlari belgilab olindi. Bu borada kitob va davriy nashrlar mutolaasini keng targ'ib etishimiz shart. Hozirgi pandemiya sharoitida maktablarni belgilangan tartib-qoidalarga asosan ochish lozim. Buning uchun barcha sharoitlar yaratilgan, biroq bu borada kamchiliklar ham yo'q emas. Hududiy boshqarmalar maktab faoliyatiga befarq ekanligi, joylardagi ta'lim bo'yicha bosh mutaxassislar o'z vazifasiga sovuqqonlik bilan qarayotgani achinarli holdir. Mavjud kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etmasak, ko'zlagan maqsadimizga erisha olmaymiz. Shuning uchun maktablarda ta'lim-tarbiyani birinchi o'ringa qo'yishimiz lozim. Zero davlatimiz rahbari aytganlaridek, 3-chi renessans poydevori ta'limdan boshlanadi. Shuningdek, yig'ilishda Andijon, Buxoro, Namangan, Sirdaryo, Toshkent viloyatlari madaniyat boshqarmalarining hisoboti tinglandi. Bundan buyon ta'lim muassasalariga jiddiy e'tibor qaratishimiz lozim. Ayniqsa, rahbarlar uyg'onishi kerak. Endi oldingidek ishlab bo'lmaydi. Bu bugungi zamon talabidir. Buning uchun barchamiz birdek mas'ulmiz, dedi Ozodbek Nazarbekov.